Assalomu alaykum, Rayona Shop obunachilari, kanalimga xush kelibsiz. Sizlarga qisqacha tezda обзор qilib o'tib ketmoqchiman. Bizda mana shunaqa новинка lar kelgan, hammasi original Pekin. Umuman, nima desam bo'ladi, yomon sifatlik bas. Mana tarifda qanday berayotgan bo'lsak, xuddi shunday mahsulot qo'lingizga yetib boradi. Agar siz qo'lingizga mahsulotni olganingizdan so'ng sifati yoqmaydigan bo'lsa, 100% pulingizni qaytarib beramiz. Hech qanaqa muammolarsiz 12 ta viloyatga доставка miz mavjud. Bizda plyus taraflari, bizda наличие tovar bo'ladi. Gruppamizni qoldiraman. Gruppamizga ulanmasangiz yo mana shu raqamlarga сохранить qilsangiz, Telegrammi bor, shunday biosida gruppamiz bor. Bizda tovarni assortimenti hali juda juda ko'p. Mana доставка lar yig'iladi, har bitta shaharlarga bemalol доставка chiqarsangiz bo'ladi. Mana Surxondaryo, 12 ta viloyatga ishlaymiz: Toshkent, Ohangaron, mana Namangan, Qoraqalpog'iston, Ellikqal'a, Chimyon. Xullas, pochta bilan ham ishlaymiz. Так, taksilar bilan ham ishlaymiz va viloyatga to'lov oldindan, sababi bizda наличие tovar bo'ladi, hammasi наличие uyda bo'ladi. Yoqqanini, razmerini o'zingizga, sifatini ko'rasiz, заказ berasiz. Pochtadan 3 kun ichida ishlaydi. Eng asosiy pochtalarimiz Starex va BTSlar bilan ishlaymiz. Mana bu ayrim tovarlarni assortiment xolos, undan juda juda bizda assortimentlar ko'p. Mana hozir ko'rsatib o'taman. Mana shunaqa bodiklarimiz bor, o'zini mana shunaqa гетра lari bilan, гольфи lar bilan, ya'ni materiallari 100% HB bo'lgan. Buni расцветка si qizili, sarig'laridan bor. И mana buni ham ko'rsanglar bo'ladi, qanaqa zo'rligini. Uyda savdo, manzilimiz Farg'ona viloyati. Aytib o'tganimdek, 12 ta viloyatga доставка miz mavjud. Mana ko'rsangiz bo'ladi, bu o'zini shapkachalari bilan. Shu, gullarim, kimga nima kerak bo'lsa, Telegram gruppamizga o'tib, заказ qoldiring, biz sizga albatta yetkazib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.